Ramazon hayitiga zo'r chegirma. Odamlar bolasini ikki xil maqsadda bog'chaga beradi. Birinchisi yumushi va ish ko'pligi yoki vaqti yo'qligi sababli bolasiga qarolmagani uchun. Ikkinchisi bolasining yaxshi bilim va tarbiya olishi hamda dunyoqarashining o'sishi uchun. Mana shu ikki holatda ham sizga juda mos keladigan bitta zo'r bog'cha bor. Bolangizni bilimli va quvnoq bo'lishini xohlasangiz, Great Kids siz uchun. What is your name? My name is Imona. Ingliz va rus tiliga ixtisoslashgan bog'chada logoped, mental arifmetika, musiqa, qizlar uchun badiiy gimnastika, o'g'il bolalar uchun taekvondo mashg'ulotlari bor. Har bir bola bilan psixolog alohida shug'ullanib, unga ishonch beradi. Aytgancha, Great Kids bog'chasi har yilgi an'anaga ko'ra Ramazon hayiti munosabati bilan Ittifoq, Bunyodkor, Yoshlik, Qaliya mahallasida yashovchi, ijtimoiy himoya ro'yxatida turgan oilalarning 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan farzandini chegirma asosida bog'chaga qabul qiladi. Siz bu imkoniyatdan foydalanib, 6 oy muddatda chegirma sohibi hisoblanasiz. Chegirma uchun arizalar mart oyi so'ngiga qadar qabul qilinadi. Manzil: Bunyodkor mahallasi, eski 33-avtobus yo'nalishi. Xalq tili bilan aytganda, mikrorayon 3 2 dagi metan заправка dan o'tgandan keyin chap tomonga burilganda bor yo'g'i 300 metr. Great Kids bog'chasi.